العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل. تفضل. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana, xush kelibsiz. Shunday ko'rinishda. Agar bu sizga taqdir qilingan bo'lsa, Alloh albatta sizga buni osonlashtiradi. Bu yerda shariat kitoblari mavjud. Sizga zarur bo'lgan barcha turdagi dori-darmonlar bepul taqdim etiladi. Shuningdek, ko'rib turganingizdek bizda stol futboli va PlayStation 5 ham. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz Saudiya Arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahridamiz. Qirol Saud nomidagi universitetimizga umumiy sharh olmoqchimiz. Hozir biz bosh darvoza oldidamiz. Keyin ma'muriyat binosiga o'tamiz va birodarimiz Hamza bu haqda bizga tushuntirib beradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bu yerda turli tadbirlar o'tkaziladi. Aytish mumkinki, har hafta yangilanib, nimadir yangi qo'shib boriladi. Keling davom etamiz. Endi food courtga o'tamiz. Bu yerda aziz ustozlarimiz va talabalarimiz dam olishadi. Yengil tamaddi qilishadi, qahva ichishadi va ish kuni oldidan kuch to'plashadi. به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك صقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور. Allohning elchisi sallallohu alayhi va sallam ibodat orqali dam olgan va alhamdulillah bizda hamma joyda namozxonlar va yaqin masofada masjidlar mavjud. فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم talabalar eng yaxshi ko'radigan joylardan biri dam olish zonasi. Bu yerda PlayStation, stol tennisi, shaxmat va shunga o'xshash o'yinlar mavjud. Keling ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek bizda stol futboli, PlayStation 5 bor. Shuningdek stol tennisi, bilyard va shaxmat ham mavjud. Bu xorijiy talabalar uchun mo'ljallangan ma'muriyat qavati. Bu yerda Sunduqul Hayri ofisi joylashgan. Ular yangi talabalarga yordam berishadi. Keling davom etamiz. Shuningdek bu yerda Fursan kompaniyasi ham bor. Ular talabalarga har yili yozgi ta'til uchun o'z vataniga borib kelish chiptasi bilan ta'minlaydi. Keling yana o'tamiz. Bu esa talabalar hujjatlari bilan shug'ullanadigan bosh ofis. Shuningdek bu yerda umra va hajga bepul yuboradigan fond ham joylashgan. Bu ma'muriyat binosidan fakultetlarimizga olib boradigan o'tish yo'lagi. طالب العلم للرحمن يسجد، دينه الإسلام والقدوة أحمد بين عينيه ضحى الآمال يبدو كضحى الشمس جميلا. Hozir biz arab tili fakulteti oldidamiz. Keling ichkariga kirib, hamma narsani qanday ekanligini ko'rsatamiz. Hozir biz arab tilini o'rganadigan sinfimizga kiramiz. Mana, biz o'qiyotgan sinf shunday ko'rinishda.
كل من كان لدى التوديع. Bu Qirol Salmon nomidagi kutubxonamiz. Bu 5 qavatli va 750 mingdan ortiq kitob nusxalariga ega. Keling, kirib ko'raylik, juda qiziqarli. Endi kutubxonani batafsil ko'rib chiqamiz. Bu yerda eski uskunalar bo'yicha vaqtinchalik ko'rgazma mavjud. Bu esa kitob javonlarimiz. Kutubxona ekanligi sababli pichirlab gaplashamiz. Keling, bir misol sifatida masalan shu kitobga qaraylik. O'tirib o'qib ko'raylik. Bu yer kitob o'qish zonasi. Shuningdek, bu yerda uy vazifalari bajarish ham mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda kabinet shaklida yopiq joylar mavjud. Asosan bu yerda erkaklar bo'ladi. Ammo agar xohlasa, ayollar ham kelib, o'z kompyuteri yoki notebookni olib, tinch va sokin muhitda o'qishlari mumkin. Hech qanday muammo yo'q. Shuningdek, bu yerda kompyuterlar ham mavjud. O'qish maqsadida foydalanish mumkin. Orqamda bizning yotoqxonamiz va katta masjidimiz joylashgan. Keyinroq sizga uni ham ko'rsatamiz. Umuman olganda, ilmga bog'langan talab nimaga kerak degan savol tug'iladi. Birinchidan, bu inson o'z jaholatini yengish uchun kerak. Agar siz islomiy bilim olishga niyat qilsangiz, jaholatni yengasiz. Allohga to'g'ri ibodat qilasiz va Alloh hamda uning elchisi harom qilgan narsalardan saqlanasiz. Shuningdek, dunyoviy yo'nalishlarni ham tanlab, o'rganib, umma uchun foydali bo'lishingiz mumkin. Inshaalloh. Mana shunday katta kutubxona, alhamdulillah. Yuqoridan ham kelib, foyda olish mumkin. Bu esa shariat kitoblari bo'limi. Siz kelib istalgan kitobni bepul olib o'rganishingiz mumkin. Uni to'liq o'qib bo'lgach qaytarib berasiz. Bizda oldindan yozilish imkoniyati mavjud. Biz hujjatlaringizni tarjima qilamiz, siz navbatda turasiz va ro'yxatga olish ochilgan zahoti navbatga qarab barcha hujjatlaringizni topshiramiz. Oldindan yozilishning afzali shundaki, siz ro'yxatdan o'tishga, emailingizni tasdiqlashga va hujjatlaringizni tarjima qilishga vaqt yo'qotmaysiz. Hammasi oldindan tayyor bo'ladi. Hujjatlarni topshirgan zahoti ehtimolsiz hujjat topshirgan ilk haftada qabul qilinadiganlardan bo'lasiz. Inshaalloh. Xorijiy talabalarning qabul qilish shu yerda amalga oshiriladi. Keling ko'rib chiqamiz. Bu bosh ofis. Aynan shu yerda Qirol Saud nomidagi universitetga xorijiy talabalarni qabul qilish amalga oshiriladi. Shuningdek, eslatib o'tmoqchiman, biz hujjat topshirish, hujjatlarni tarjima qilish, vizalar va umuman Saudiya Arabistoni universitetlariga kirish masalalari bilan shug'ullanamiz. Nafaqat Qirol Saud nomidagi universitetga, shuningdek boshqa universitetlarga ham Madina universiteti, Imom Saud universiteti va boshqalarga. Bundan tashqari, Birlashgan Arab Amirliklari, Iordaniya, Kuvayt va Qatar universitetlariga ham hujjat topshiramiz. Siz bizga yordam uchun murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizni barcha bosqichlarda universitetga qabul qilishingizdan tortib shu universitetga yetib kelguningizgacha kuzatib boramiz. Agar biror muammo yuzaga kelsa yoki yordam kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz talabalar oshxonasi yonida joylashganmiz. Keling, tushlikka nimalar borligini ko'rib chiqaylik.
Tushlikda 5 ta taomni tanlash mumkin. Avval aytganimdek, har bir binoda namozxona mavjud. Hozir biz oshxonadamiz. Keling, namozxonaga o'taylik. Mana namozxonamiz shunday ko'rinishda. Hozir namoz vaqti emas. Biz Qirol Xolid tibbiyot shaharchasida joylashganmiz. Bu yotoqxonamizdan piyoda 10 daqiqalik masofada. Shuni aytib o'tmoqchimanki, talabalarimiz uchun davolanish mutlaqo bepul. Shuningdek, universitet zarur bo'lgan barcha turdagi dori-darmonlarni bepul taqdim etadi. Bundan tashqari, bu yerda dunyodagi eng katta stomatologik klinika mavjud bo'lib, hatto Guinness rekordlari kitobiga kiritilgan. Siz hamshiraringizni mutlaqo bepul tekshirishingiz va davolanishingiz mumkin. Orqamda tez yordam mashinalari, shuningdek bepul dorilarni olishingiz mumkin bo'lgan dorixona mavjud. Bu yerda Qirol Xolid nomidagi kasalxonaning bosh kirish qismi va piyoda borsa bo'ladigan masofadagi masjid ham joylashgan. Bu esa aynan o'sha stadion, Ronaldo o'ynaydigan. Biz yotoqxona hududida turibmiz. Men shu binoda yashayman. Onam raqami 32 va bizning aziz birodarimiz operator ham shu yerda. Shuningdek, yotoqxonamiz hududida shifoxona bo'lib, u yerda shifokor bilan maslahatlashishingiz mumkin. Shu yerda kichik dorixona ham mavjud. Bu esa siz ehtimol keyingi 4 yil davomida yashashingiz mumkin bo'lgan joy. العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل العلم ضياء المستقبل. Qavatga chiqqach, bizni shunday dam olish xonasi kutib oladi. Bu yerda do'stlaringiz bilan yig'ilishingiz, dars o'qishingiz, choy ichishingiz va dam olishingiz mumkin. Keling ko'rib chiqaylik. Har qavatda 4 ta qanot bor. Har bir qanotda esa 8 talik talaba yashaydi. Keling shulardan biriga kiramiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bu yerda barcha javonlar, karavot, yozuv stoli universitet tomonidan taqdim etiladi. Ammo kitoblar, albatta kompyuter, notebook va boshqa shaxsiy buyumlar xonaning dizayni siz tomonidan tartibga solinadi. Javon katta, qulay va keng. Karavot juda qulay. Shuningdek, kreslo va balkonga ega. Xona butunlay faqat bir talaba uchun mo'ljallangan. Faqatgina balkon umumiy bo'lib, uni siz faqat yon qo'shningiz bilan bo'lishasiz. Balkon kichik, lekin barcha buyumlaringizni, yuklaringizni joylashtirishingiz mumkin. Shu yerda ham hojatxona va hammom mavjud.
بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل Biz eng dolzarb savollar ro'yxatini tuzdik. Inshaalloh birodarimiz Ilsaf menga bu savollarni beradi. Men ularga qisqa va aniq javob berishga harakat qilaman. Ha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ha, bugun men inshaalloh muxbir rolida bo'laman. Avval Telegram orqali berilgan savollar bo'yicha tayyorlangan bu savollarni olamiz. Birinchi savol foydalanuvchidan kelgan. 2026 yilda Malik Saud shariat fakultetiga hujjat topshirish mumkinmi? Siz aytyapsizki, hujjatlarni birinchi bo'lib topshirish imkoniyati mavjud. Buning uchun nima qilish kerak? Shuningdek, Malik Saud va Abdul Aziz universitetida dunyoviy dasturlar bo'yicha bepul o'qish imkoni bormi? Avvalo aytish kerakki, hozirgi vaqtda Malik Saud universitetiga faqat arab tilini biladiganlar hujjat topshirishi mumkin. Arab tilini o'rganish mahadda hozir to'xtatilgan. Lekin inshaalloh 1-2 yil ichida qayta boshlash va'da qilinmoqda. Biz albatta xabar beramiz. Kanalimizni kuzatib boring va barcha yangiliklardan boxabar bo'lasiz. Agar siz arab tilini bilsangiz, dunyoviy fakultetlarga ham, shariat fakultetlariga ham hujjat topshirishingiz mumkin. Faqat tibbiyot fakulteti va harbiy kafedra bundan mustasno. Shu ikki fakultetdan tashqari siz Qirol Saud universiteti va Saudiya Arabistonidagi boshqa universitetlarning istalgan fakultetiga hujjat topshirishingiz mumkin. Shuningdek, agar siz ingliz tilini bilsangiz, o'z darajangizga qarab bemalol hujjat topshirishingiz mumkin. Inshaalloh hech qanday muammo bo'lmaydi. Keyingi savol. Muhim hujjatlar ro'yxatini sanab bering. Shuningdek, qo'shimcha ijobiy tomonga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan hujjatlarni ham qaysilar? Avvalo, eng majburiy va muhim hujjat bu o'rta maktabni tugatganingizni tasdiqlovchi attestat. Eng ma'quli 11-sinfni bitirgan bo'lishingiz. Ammo agar sizda 9-sinf attestati bo'lsa ham, ayrim universitetlar uni qabul qiladi. Faqatgina Madina universiteti bundan mustasno. U 11-sinf attestatini yoki kollej attestatini talab qiladi. Agar sizda diplom bo'lsa, masalan, dasturlash yo'nalishida o'qishni tugatgan bo'lsangiz, ayrim universitetlarda magistratura hujjat topshirishingiz mumkin. O'qigan sohangizga mos ravishda. Keyingi savol. Qo'shimcha hujjatlar haqida edi. Men unga hali to'liq javob bermadim. Uzr birodar. Qo'shimcha savollar aniqrog'i qo'shimcha hujjatlar. Bular maktabingizdan oldingi tavsifnoma bo'lishi mumkin. Ehtimol siz arab tilini biror shayxda o'rgangan bo'lsangiz, bu haqda tasdiqlar ham mos keladi. Bularni qo'shimcha hujjat sifatida ilova qilishingiz mumkin. Lekin ular qabul qilish ehtimolini keskin o'zgartirmaydi. Ammo kelajakda, ayniqsa magistratura bosqichida foydasi tegishi mumkin. Agar sizda bunday hujjatlar bo'lsa, ehtimol foyda berishi mumkin. Umuman olganda eng muhimi shuni tushunish kerakki, hammada o'qishga kirish imkoniyati bir xil. Taxminan 10%. Siz sabablarni qilasiz, Alloh subhanahu va taologa tavakkul qilasiz. Turing, tahajjud namozlaringizni o'qing, Allohdan so'rang. Agar bu sizga taqdir qilingan bo'lsa, Alloh sizga albatta osonlashtiradi. Xullas, kafolat yo'q, lekin siz sabablarni qiling. Balki ertangi kunda siz Saudiya Arabistoni hududida bo'lib, ushbu go'zal tilni o'rganar va Qur'onni yanada yaxshi tushunarsiz, inshaalloh. Keyingi savol. O'qishga kirishga qaysi omillar ta'sir qiladi? Masalan, maktab yoki kollej baholari qabulga ta'sir qiladimi? Baholar haqida aytadigan bo'lsak, biz turli xil talabalarni ko'rdik. Biz bu ish bilan yaqindan shug'ullana boshlagan bo'lsak ham, alhamdulillah, turli baholarga ega bo'lgan ko'plab talabalarni ko'rdik. Shuni ayta olamanki, baholar 100% hal qiluvchi omil emas. Chunki o'rtacha bahosi past bo'lgan talabalar ham qabul qilingan.
Xuddi shuningdek, baholari juda yuqori bo'lgan talabalar ham qabul qilingan. Ya'ni aniq bir mezon yo'q. Eng muhimi zarur hujjatning mavjudligi. Hatto a'lo baholar bilan bitirgan bo'lsa ham ayrimlar qabul qilinmagan holatlar ham bo'lgan. Ba'zan shunday holatlar bo'ladimi? A'lo baholar bilan bitirgan talabalar ham qabul qilinmaydi. Bu albatta bo'lib turadi. Tanlov universitetning o'ziga, ularning mezonlariga, ehtimol mamlakatiga ham bog'liq. Ko'pincha tanlov mamlakatga omillarga qarab bo'ladi. Masalan, Braziliya kabi davlatlardan, ya'ni musulmon bo'lmagan davlatlardan islom dinini kengroq yoyish maqsadida ko'plab talabalarni qabul qilishlari mumkin. Chunki u yurtlardan kamroq talabalar hujjat topshiradi va ularni dini hamda arab tilini tarqatish maqsadida shu davlatlardan talabalar ko'proq qabul qilishadi. Keyingi savol. Hujjat topshirishdan boshlab kelib yetishgacha nechta bosqich bor va bunga qanday tayyorlanish kerak? Avvallari siz eslaganingizdek biz 1,5 yil hatto 2 yilgacha kutardik. Avval birinchi qabulni kutardik, keyin ikkinchi qabulni, undan so'ng vizani. Ba'zilarimiz uchun bu jarayon 1,5 yil, ba'zilarimiz uchun esa 2 yil davom etgan. Ammo bu yil juda katta va jiddiy o'zgarishlar bo'ldi. Va bu jarayon ancha tezlashdi. Endi taxminan bir necha oy ichida amalga oshmoqda. Birinchi qabul taxminan 1 kundan 3 oygacha. Ikkinchi qabul 3 oydan 6 oygacha. Vizani olish ham ancha tezlashdi. Ya'ni 2 yil bilan 6 oy orasidagi farq juda katta. Biz buni boshdan kechirgan insonlar sifatida 2 yil qabul va viza kutganlar sifatida bu qanchalik qiyin ekanligini yaxshi bilamiz. Alhamdulillah, hozir bu jarayon ancha tez va oson bo'lib qoldi. Qanday tayyorlanish haqida qisqa qo'llanma beraman. Umuman olganda, o'zingizni ilmga tayyorlang. Qur'on o'qing, yod oling va arab tilini o'rganing. Darajangizni asta-sekin oshirishga harakat qiling. Bu esa kelganingizda siz uchun ancha yengillik bo'ladi. Hujjatlar masalasida esa inshaalloh biz bilan bog'laning. Biz sizni barcha bosqichlarda hujjat topshirishdan tortib parvoz, kelish va har bir bosqichda savollar tug'ilsa yordam beramiz. Allohning izni bilan doimo aloqada bo'lamiz va yordam beramiz. Savol. Arab tilini o'rganish qiyinmi? Odatda qanday qiyinchiliklar uchraydi? Qisqacha tushuntirib bersangiz, balki kimlargadir foydali bo'lar. Arab tili albatta oson emas, lekin uni o'rganib bo'lmaydi yoki haddan tashqari qiyin ham deb aytib bo'lmaydi. Hammasi talabaga, uning harakatiga bog'liq. Agar siz chin dildan bu tilni o'rganishni istasangiz, unga vaqt ajratasiz va natijasini, mevasini ko'rasiz. Bu sabablarni qilamiz, qolgani Alloh beradi va Alloh xohlagan kishiga buni osonlashtiradi. Saudiya Arabistonida bo'lishning afzalligi shundaki, arab tilini o'rganish jarayoni tezlashadi. Chunki o'z mamlakatida bo'lgan odam tilni ona tili sifatida so'zlashuvchilari bilan amalda ishlata olmaydi. Ammo bu yerga kelib, shu tilda gaplashsangiz, o'rganish jarayonida ancha tezlashadi va bilimingiz hamda tushunchangiizga kuchli ta'sir qiladi. Amaliyot arab tilini o'rganishda eng muhim omillardan biridir. Keyingi savol. Siz bilan qanday bog'lanish mumkin va siz aldab ketmasligingizga qanday kafolat bor? Shuningdek, sizni hujjat topshirish bilan shug'ullanuvchi boshqa kompaniyalarda nima ajratib turadi? Alhamdulillah.
Avvalo biz bilan Telegram, WhatsApp, Instagram va foydalanayotgan boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanishingiz mumkin. Biz ularning barchasini albatta tavsifda qoldiramiz va havolalarini joylaymiz. Ikkinchidan, kafolat masalasi. Eng avvalo Alloh subhanahu va taolodan qo'rqish, samimiy bo'lish, halol bo'lish, Allohda oldida ham, odamlar oldida ham to'g'ri bo'lish. Odamlarni aldamaslik va hech kimning haq-huquqini poymol qilmaslik kerak. Alhamdulillah biz o'z yuzimizni ko'rsatib, nima bilan shug'ullanayotganimizni ochiq aytayotganimiz ham shuni ko'rsatadiki, biz foydasiz yoki harom ish bilan shug'ullanmayapmiz. Shu narsa o'zi ham menimcha siz uchun yetarli darajadagi kafolat hisoblanadi. Bizning kompaniyamiz boshqa kompaniyalardan birinchi navbatda narxi bilan farq qiladi. Bizning narxlarimiz ortiqcha emas. Tarjima va ro'yxatdan o'tish uchun oqilona narx olamiz. Shuningdek, barcha tayyor hujjatlarni sizga yuboramiz va o'z serverimizda saqlaymiz. Shunda agar siz kirish huquqini yo'qotib qo'ysangiz yoki parolni unutgan bo'lsangiz, biz sizning hisobingizga kirish imkoniga ega bo'lamiz va har qanday vaqtda uni taqdim qilamiz. Bundan tashqari, biz sizga vizani olishda ham yordam beramiz. Ya'ni siz bir martalik to'lov qilasiz va agar siz qabul qilsangiz, ro'yxatdan o'tish va vizani olish jarayonida biz sizga bepul yordam beramiz. Boshqa kompaniyalar, men nomini aytmayman, har bir xizmat uchun alohida to'lov oladi. Masalan, qabul qilingandan so'ng vizani olish yoki boshqa hujjatlarni to'plash uchun, biz esa faqat tarjima qiladigan hujjatlarimiz uchun to'lov olamiz. Masalan, dastlab eng muhim hujjatlarni tarjima qilamiz. Keyinchalik siz qabul qilinganingizdan so'ng qo'shimcha hujjatlar kerak bo'lsa, ularni ham tarjima qilamiz. Shuningdek, biz vizalar bilan ham shug'ullanamiz. Umra vizalari va turistik vizalarni ham hal qilamiz. Shu tarzda inshaalloh. Menimcha hozirga bu yetarli. Keyingi savol. Oilali talabalar haqida. Asosan bu oilani qanday olib kelish va oilali talabalar uchun shartlar qanday? Ya'ni universitet oilali talabalar uchun qanday imtiyozlar beradi? Riyod shahrida bir nechta jamg'armalar mavjud bo'lib, ular oilali talabalarni bepul kvartira bilan ta'minlaydi. Ammo faqat kommunal to'lovlarini to'lash kerak bo'ladi. Bu yerda navbat mavjud. Shuning uchun kutish vaqti yarim yilgacha cho'zilishi mumkin. Siz hujjat topshirganingizdan keyin shundan so'ng kvartira olasiz va ayolingiz bilan tinch yashashingiz mumkin. Ba'zi universitetlar talabaning xotinlariga yashash ruxsatnomasi beradi. Lekin bu pullik xizmat bo'ladi. Siz taxminan 20 ming riyal depozit to'laysiz, u sizga keyinroq qaytariladi. Depozit har oy bo'lib qaytariladi va o'qish tugagach qolgan summa to'liq qaytariladi. Bu shart oilangizni boqishingiz mumkinligini kafolatlash uchun. Bu ba'zi universitetlarda mavjud, hamma joyda emas. Lekin ba'zi universitetlar oilali talabalar uchun imkoniyat yaratadi. Men bu haqida Riyod shahridagi holatni aytyapman. Boshqa shaharlar ham shunga o'xshash, lekin ba'zida navbat biroz uzoqroq bo'lishi mumkin. Masalan, Madina shahrida. Shu holatda siz kvartirani o'zingiz ijaraga olishingiz kerak bo'ladi. Riyodda bu biroz qimmatroq. Madinada esa oilali talabalar uchun narxlar nisbatan maqbulroq. Shuningdek, hujjat topshirish shartlari qanday? Masalan, bizdagi xotinlar uchun iqoma kerakmi? Avval aytib o'tganimdek, ba'zi talabalar o'z xotinlari uchun yashash ruxsatnomasi, iqoma olishlari mumkin. Bu universitetga depozit to'lagandan keyin amalga oshadi. Masalan, Qirol Saud universitetida tizim shunday. Talaba birinchi yoki ikkinchi kursda bo'lsa, u shu yordamdan foydalanib turmush o'rtog'i uchun yashash ruxsatnomasini olish mumkin. Ba'zi fondlar yashash ruxsatnomasini talab qilmaydi. Ularga viza yetarli. Viza bilan kelganlar esa har 3 oyda mamlakatidan chiqib, vizani yangilab qaytib kelishlari kerak bo'ladi.
Rossiya fuqarolari uchun yangi yildan boshlab deyarli vizasiz tartib bo'lishi mumkinligi aytilmoqda. Ammo bu hozircha faqat mish-mish. Inshaalloh yaxshi o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Keyingi savol. Universitetlarga qabul qachon boshlanadi va pre-ro'yxatning afzalliklari nimada? Hozirda pre-ro'yxat ochiq va mavjud. Istagan kishi hujjatlarini yuborishi mumkin. Biz ularni tarjima qilamiz, akkauntini ro'yxatdan o'tkazamiz va kutamiz. Ro'yxatdan o'tish rasman ochilganda oldindan pre-ro'yxatdan o'tganlar navbat tartibiga hujjat topshiriladi. Asosiy ro'yxatga olish 2026-yil may oyida inshaalloh ochiladi. Bu oxirgi va ehtimol eng qiziqarli savol. Universitetga kirgandan keyin bakalavr, magistr yoki doktorantura bosqichida bilimni qanday oshirish mumkin? Aslida sizning yo'lingiz hatto mahaddan boshlanadi. Bu bilim olish yo'lining boshlanishidir. Keyinchalik bakalavr, magistr va doktorantura bosqichlarida siz bilimlaringizni yanada kengaytirasiz va chuqurlashtirasiz. Bilimni ko'paytirishning eng samarali yo'llaridan biri uni boshqalarga o'rgatishdir. O'zingiz bilgan narsalarni boshqalarga o'rgatsangiz, u bilim sizda mustahkamlanadi, tarqaladi va inshaalloh sizga ham boshqalarga ham foyda keltiradi. Shu yo'l bilan bilimlaringizni yanada ortadi. Shuningdek, pre-ro'yxat haqida qo'shimcha aytmoqchi edim. O'tgan yili saytida texnik nosozliklar bo'lgani sababli ayrim talabalar hujjat topshira olmadilar. Ro'yxatdan o'ta olmadilar. Chunki sayt ishlamagan. Ularning barcha hujjatlari tayyor edi. Lekin texnik muammo sabab topshira olishmadi. Shuning uchun maslahat beraman, predzapisdan o'ting. Shunda birinchi haftadayoq sizni oson va tez ro'yxatdan o'tkazamiz va keyin siz javobni kutasiz. Ba'zi talabalarni hatto birinchi sutkaning ichida qabul qilishgan. Bu yil ham hujjat topshirib, bir sutkada ichida javob olgan odamlar bo'ldi. Shuning uchun shoshiling. Yana savollar bormi? Savollar tugadi, alhamdulillah. Agar savollaringiz bo'lsa, Telegram orqali yozishingiz mumkin inshaalloh. Jazakumullohu xayron. Alloh yo'lingizni oson qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور واطلب العلم أخي غريبة شوية. عندنا عطورات تمثل بيئة ماليزية، تمثل الحيوانات اللي في غابات ماليزية. مثلا عندنا عطر مستوحى من النمر، من بول النمر. الفائز الثاني نبدأ نسحب كنترول. الفائز الثاني نجيب محمد. Hozir biz Fanlar fakultetining zoologiya bo'limi binosidamiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda kichik muzey bor. Bu yerda ayrim yo'q bo'lib ketayotgan hayvonlar turlari, ayrimlari esa hozirgacha mavjud bo'lgan turlari namoyish etilgan.
على الهدى لمن استهدى أدلاء، وقيمة المرء ما قد كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. فقم بعلم ولا تطلب به بدلا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء. فالناس موتى وأهل العلم أحياء. أمير المؤمنين